O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari bilan yaqindan tanishish maqsadida poytaxtimizning Olmazor tumanida bo'ldi. Davlatimiz rahbari talabalar shaharchasidagi qator obyektlarni ko'zdan kechirdi va ilm-fan namoyandalari bilan muloqot qildi. Shuningdek, tumandagi soy bo'yida olib borilgan bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi. Poytaxt mamlakatning yuzi iftixori bo'lishi uchun undagi salohiyat ham, sa'y-harakatlar ham shunga monand bo'lmog'i darkor. Bugun Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan mega loyihalar aynan shunday maqsadlarni ko'zda tutadi. Bu nafaqat respublika markazini eng munosib manzilga aylantirish, balki unda istiqomat qilayotgan, faoliyat ko'rsatayotgan, tahsil olayotgan minglab aholiga har tomonlama qulaylik yaratishni ko'zda tutadi. Umuman iqtisodiy taraqqiyot, ijtimoiy hayot, faol investitsiyaga asoslangan strategiya, infratuzilma rivoji, madaniy gumanitar sohalarning zamini albatta ilm, fan, ta'limga e'tibor bilan bog'liq. Shuning uchun ham bu boradagi ishlarni bugungi kun talablaridan kelib chiqqan holda yangi bosqichga ko'tarish asosiy vazifaga aylangan. Davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan bir qator muhim hujjatlar bilan ushbu maqsadlar yo'lidagi harakatlarning aniq yo'nalishlari belgilab berilgan. Yoshlik talabalar shaharchasi, yangi avlod vakillarining bilim olishlari va kasbiy malakaga ega bo'lishlarida bu mo'jaz hududning ahamiyati beqiyos. Talabalar shaharchasi mamlakatimizdagi yirik ta'lim va ilm-fan maskanidir. Bu yerda O'zbekiston Milliy universiteti, Toshkent davlat texnika universiteti, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Innovatsiya rivojlanish vazirligi, Ma'naviyat va ma'rifat markazi, kollej va litseylar, sport majmualari joylashgan. Ikki universitetda qariyb 25 mingga yaqin talaba tahsil olmoqda. Prezidentimiz 2017 yil aprel oyida talabalar shaharchasiga tashrifi chog'ida hudud infratuzilmasini tubdan takomillashtirish va sharoitlar ko'lamini kengaytirish yuzasidan zarur ko'rsatmalar bergan edi. O'tgan mana shu vaqt talabalar shaharchasi uchun tom ma'noda tarixiy yangi davrga asos bo'ldi deyish mumkin. Chunki shaxsan mamlakat rahbarining yoshlarga bilimli avlod kamoliga e'tibori va g'amxo'rligi bu yerdagi har bir jihatda ifoda topadi. Qurilish va obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlarida tamomila yangicha kreativ uslublarga yondashildi. Bunday ishlar albatta bugun loyihaning ahamiyati va mazmunini namoyon etmoqda. Talabalar shaharchasi boshlanadigan nuqta, Beruniy metro bekatida joylashgan chorrahada yangi maydon bunyod etildi. Bu yerda ulug' alloma ajdodimiz Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Beruniyning salobatli haykali o'rnatildi va buyuk olim salohiyatini ifoda qiluvchi fikrlar asrlar davomida jahon ahlini hayratga solib kelayotgan ma'lumotlar bitib qo'yildi. Prezidentimiz Olmazor tumaniga tashrifi chog'ida dastlab ushbu muazzam yodgorlikni borib ko'rdi. Majmua nafaqat yoshlar, balki bu joyda bo'lgan har bir yurtdoshimiz qalbida g'urur, iftixor uyg'otadi. Davlatimiz rahbari bayon qilganidek, Abu Rayhon Beruniy va boshqa allomalarimiz ilmiy merosidan kuch olgan yoshlarimizning aql mashali hali ko'p bor dunyo ahlini hayratga solib qoyil qoldiradi. Ma'lumki, Abu Rayhon Beruniy bobomiz turli fan sohalariga doir 150 dan ortiq fundamental asarlar yozgan. Ulug' ajdodimiz dunyoda birinchi bo'lib globusni yaratgan va yerning aylanasini hisoblab chiqqan. U Kolumbdan 450 yil oldin okeanning narigi tomonida quruqlik borligini, Kopernikdan 5 asr avval esa quyosh sistemasining markazi aynan quyosh ekanini ilmiy asoslab bergan buyuk olim sifatida e'tirof etiladi. Misol uchun o'z davrining yetuk allomasi bo'lgan nemis sharqshunosi Karl Eduard Zachau bu haqda: dunyoda tog'lar ko'p, lekin ularning orasida shunchalik yuksak bir cho'qqi borki, bu cho'qqini insoniyat hech qachon zabt eta olmaydi. Bu Beruniydir, deya chuqur ehtirom bilan yozib qoldirgan. Prezidentimiz yo'l-yo'lakay yoshlar talabalar shaharchasi hududida bajarilgan ishlarni ko'zdan kechirdi. Shaharchada transport harakatlanmaydi. Bu sokin muhitni hosil qilish bilan birga ta'lim talablariga to'la mos keladi. Qisqa vaqt ichida minglab kvadrat metr yo'laklar ta'mirlandi, yangidan bunyod etildi. O'zga xos landshaft yaratildi. Hududga kiraverishda o'rnatilgan ramziy stella bu yerga o'qish uchun kelgan yoshlarning bilim olib parvoz etishini aks ettiradi. Metrodan chiqish yo'lidan tortib universitetlargacha bo'lgan masofaga rang-barang chiroqli simyog'ochlar, oraliqda dam olib, hordiq chiqarish uchun maxsus o'rindiqlar joylashtirildi. Shuningdek, hududda avtomobillar uchun 400 o'rinli turargoh barpo qilindi.
Bularning bari hali boshlanishi. Eng muhimi har bir masala e'tibor markazida turibdi. Bilim, amaliyot va ilg'or tajriba asosida mamlakatimiz iqtisodiyoti, sanoati, turli tarmoqlar rivoji uchun mutaxassislar yetkazib berish, ilmiy asosda ko'maklashish bosh maqsad va bu vazifa sifatini ta'minlash burch va mas'uliyat talab etadi. G'oyalar hech qachon o'z-o'zidan ishlab chiqarishga yetib bormaydi. Unga mablag', ko'mak, e'tibor zarur. Ilmiy ishlanmalarni qo'llab-quvvatlash orqaligina xaridor topish mumkin. 2017-yil 2-dekabr kuni davlatimiz rahbari Olmazor tumani talabalar shaharchasiga tashrifi chog'ida Innovatsion rivojlanish vazirligi uchun ilm-fan ahli jam bo'ladigan mazkur maskanda bino qurish taklifini ilgari surgandi. O'tgan vaqt mobaynida bu yerda tashkilot faoliyati mazmun-mohiyatidan kelib chiqib, qurilish jarayonlari amalga oshirildi. Innovatsion rivojlanish vazirligi yangi binosining qurilishi jarayonlari bilan tanishar ekan prezidentimiz bu yer yangi g'oyalarni yaratish, ularni jamiyat rivojiga yo'naltirish markazi bo'lishi lozimligini ta'kidladi. Bu yangi g'oyalar nima uchun kerak bizga? Eng muhimi, ularni hayotga tatbiq etish orqali importni kamaytirishga erishamiz. Vazirlikni bejiz talabalar shaharchasida joylashtirmadik. Bu yerdagi oliy o'quv yurtlarida minglab iqtidorli yoshlar, tadqiqotchilar, olimlar bor. Ularni jalb etib, qo'llab-quvvatlab, har bir sohada yangilik yaratishni zamonning o'zi taqozo etmoqda. Innovatsion rivojlanish vazirligi bu borada olimlarni birlashtiradigan ilmiy markaz bo'lishi zarur dedi prezidentimiz. Bu yerdagi har bir loyihaning takomillashtirish jarayonlarini imkon qadar sifatga ta'sir etmaydigan qilib tezlashtirish zarurligi aytib o'tildi. Zamonaviy binoning har bir qavati mohiyatan chuqur mazmunga ega. Eng muhimi bu bino ilm yo'lida izlanuvchilar uchun ochiq maskan bo'ladi. Binoning birinchi qavatida 7 yo'nalishda ko'rgazma zallari, ya'ni davlat va jamiyat qurilishidagi innovatsiyalar, sog'liqni saqlashdagi innovatsiyalar, atrof muhitdagi, iqtisodiyotni real sektorga joriy qilishdagi innovatsion loyihalar bu yerda ko'rgazma qilinadi. Demak, kelgan talabalar, kelgan yoshlar, g'oyasi bor yoshlar shu olib borilayotgan yangi innovatsiyalar haqida ma'lumotlarni olib, yanada fikrlari chamlanib, keyingi ikkinchi qavatimizda innovatsion ishlarni joriy qilish ilmiy amaliy markazimizga uchrashishi mumkin. Ikkinchi qavatda g'oyalar takomillashtiriladi. Dolzarb ahamiyatga ega bo'lganlari moliyalashtiriladi. Fanning dolzarb muammolari o'rganiladi. Ayni jarayonlar uchun mazkur qavatda 6 ta laboratoriya joriy etiladi. G'oya bilan kelgan odamlarni g'oyalarini akseleratsiya qilish, ya'ni pishitish, o'shalarni kamchiliklarini to'g'rilash, iqtisodiy samaradorligini o'lchab ko'rish, kerak bo'lsa laboratoriyani tashkil qilib qo'ydikki, kirib, o'sha joyda shu g'oyani bir tekshirib, ishlaydimi, yo'qmi. Va bu tekshirilgandan keyin, agar haqiqiy g'oya yaxshi bo'lsa, shu joyda akseleratsiyani yonida intellektual mulkini himoya qilish, uni ro'yxatdan o'tkazish masalalari bor. O'sha joyda hal qilib, o'sha joyda venture fondlarimizga joylarimiz bor, tijorat banklarimizga joylashtirganmiz, bankka kirib, kreditlar birinchidan olish mumkin. Ikkinchidan vazirligimiz tarafidan startup loyihalar berilayapti. Bu startup loyihalarga topshirib, moliyani olgandan keyin ishlab chiqarish qilish kerak. Va ikkinchi katta xususiyati bu binoni bizning etajlarimizda startupchilarimizga joy ajratish. Toshkentda va umuman shaharda joy masalasi juda ham katta muammo, bilasizlar, mana shu joylar bilan ta'minlab 2 yilda bular oyoqqa turib olguncha ishlab chiqarishini yo'lga qo'yib, keyinchalik texnoparklarimizga, erkin iqtisodiy zonalarimizga ularni to'g'ridan-to'g'ri pishgan tayyor holda yetkazib berish va bu bizning eng asosiy funksiyamiz. 3-chi qavatda ham jarayonlar mantiqan davom etadi. 4-chi va 5-chi qavatlarda vazirlik xodimlari faoliyat olib boradi. Barcha amaliy sa'y-harakatlar ilm ahlini qo'llab-quvvatlash va olimlar izlanishlari natijalarini ishlab chiqarishga joriy etishga qaratilgan. Davlatimiz rahbarining 2018-yil 14-iyuldagi ilmiy va ilmiy-texnikaviy faoliyat natijalarini tijoratlashtirish samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorda ilm mahsulotlarini korxonalarda qo'llash, kashfiyotlarga haq to'lash tizimi takomillashgani bayon etilgan. Demak, innovatsiyalarni rivojlantirish
rivojlantirish doimo davlatimiz rahbari e'tiborida. Bu jarayonlarda barchasi nazardan chetda qolmagan. Olimlarning ijtimoiy himoyasi masalasi ham juda muhim. Shu ma'noda ularni uy-joy bilan ta'minlash, kvartiralar haqiqiy egasiga yetib borishi yuzasidan ham topshiriqlar berdi davlatimiz rahbari. Olimlarda motivatsiya yo'q. Agar ularga shu ruhni bersak, rag'batlantirishni to'g'ri yo'lga qo'ya olsakgina ko'zlagan natijaga erishamiz. Respublikamizdagi yetakchi tarmoqlarga, jumladan avtomobilsozlik, tibbiyot, ta'lim, energetika, qishloq xo'jaligiga qo'yingki, barcha sohalarga yosh olimlarni biriktirish zarur. Shunda jamiyat ham rivojlanadi, olim ham iqtisodiy manfaat topadi. Bu yerda shunday avlod shakllansinki, ular har qanday ilmiy tadqiqot instituti bilan raqobatlasha olsin. Sog'lom raqobat bor joyda rivojlanish bo'ladi, dedi davlatimiz rahbari. Shu yerda vazirlik va jarayonlarni avtomatlashtirish milliy assotsiatsiyasi NAPA tomonidan xorijiy markazlar bilan hamkorlikda tashkil etilishi rejalashtirilayotgan innovatsion texnopark taqdimoti bo'lib o'tdi. Ushbu texnoparkda yangi ishlanmalar yaratish va transfer qilish uchun zamonaviy sharoit yaratiladi. Yoshlarni rag'batlantirib, axborot texnologiyalari sohasidagi tajribali mutaxassislarni mamlakatimizga kelishiga sharoit yaratiladi. Kelajakda NAPA'ning 1 yillik eksport salohiyati 1 million dollarni tashkil etishi kutilyapti. Prezidentimiz texnoparkda eng zamonaviy moddiy texnik bazani yaratish, kadrlar tayyorlash va ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shuningdek, bu yerda kelgusida Olmazor tumanida quriladigan ijtimoiy obyektlar, uy-joylar, sport majmualari va oliy o'quv yurtlari binolarini rekonstruksiya qilishga oid qator loyihalarning ham taqdimoti o'tkazildi. Prezidentimizni tashriflari doirasida vazirligimizni innovatsion binosini qurilish jarayonlari bilan tanishtirdik. Bu joydagi shu o'zlari topshiriq berganlar eng bu dunyodagi hamma tajribani o'zida mujassam qilgan yangi bir bino bo'lish kerak va bu bino yoshlarimizni, innovatorlarimizni o'ziga jalb qilib beixtiyor kelib shu binoda ilmiy tadqiqotlar bilan, yangi yo'nalishlar bilan o'zlarining biznes g'oyalari bilan kirib kelib, amalga oshirishlarini topshiriq bergandilar va yil davomida butun dunyo tajribasini o'rganib, eng innovatsion texnologiyalar bilan qurollangan o'sha g'oya olib kelinganda g'oyani pishirib, uni startap darajasida keyin biznesga aylantirib, kelajakda iqtisodiyotimizga to'g'ridan-to'g'ri yo'naltirib beradigan butun siklni zanjirni o'zida jam qilgan bir majmua yaratilyapti. Bu majmua hozir mana bitish arafasida. Bunday binoni ikki universitet orasida joylashuvi innovatsion maydonni yuzaga keltiradi. Xalqaro tajribalarni qo'llash imkoniyatini yana ham kengaytiradi. Mana shu joydagi mazmun nima bo'ladi? Ertaga qancha odam qaysi ko'rinishda bu joyga keladi-yu, qaysi ko'rinishda ishlaydi va bu nima beradi degan savollar berdilar. Muhtaram prezidentimiz bizga mana shularni yana takomillashtirish bo'yicha dunyodagi mana Xitoyda bo'lgan tashriflarida Huawei kompaniyasi bilan birgalikda uchrashuvlar o'tkazildi va shu Huawei kompaniyasi bilan yana bir marta muzokaralarni o'tkazib, bu joyga bog'lab qo'yib, dunyodagi shu innovatsiya elementlarini, tajribadan o'tgan innovatsiya elementlarini hammasini yana bu joyga jam qilish topshirig'ini berdilar va qo'shimcha mablag'lar kerak bo'lsa bu joyga sarflanishi, hech qanaqa shoshmasdan, lekin vaqtida tez orada buni shu olimlarimizga, professor o'qituvchilarimizga, talabalarimizga yetkazib berish topshirig'ini qo'ydilar. Binoni isitish va havoni tozalash tizimini qurishda zamonaviy texnologiyalarni qo'llash borasida ham alohida ko'rsatmalar berildi. Hurmatli prezidentimiz shuni ta'kidladilarki, shu binoda dunyoni eng oldida texnologiyalarini mujassamlagan bir bino yaratiladi. Bular 100 yillargacha bu bino tursin. Konditsioner sistemasi bo'yicha bu yerda har bitta hudud, har bitta xonada masalan 2 kishi o'tiribdi. U 2 kishiga ko'ra konditsioner jihozlari ishlaydi. Bir soatdan keyin bu xonada 8 kishi ishlasa, konditsioner 8 kishiga ko'ra ishlashni boshlaydi. Va buni orasida fan-coil sistemamizda 20%dan 40%gacha elektr energiyasini tasarruf qiladi. Yoz oylarida bu binoni issiq suv ta'minoti gelio sistemalar orqali ta'minlanadi. Qish oyida faqat 45-50 kun biz gazdan foydalanamiz. Asosiy issiq suv ta'minoti bu binoda quyosh batareyalari, quyosh sistemasidagi batareyalar bilan ta'minlanadi. Odatdagi binolar ta'minoti 4 tizimdan iborat bo'lsa, innovatsiyalarni rivojlantirish vazirligining yangi binosida u 24 tani tashkil qiladi. Agar inshoot ertalabki soat 9 dan 18 ga qadar ish vaqtida me'yor rejimida ishlasa, kechqurundan to tong otgunga qadar avtomatik tarzda ekonom rejimga o'tadi. Endi mana shu qurilish amaliyotida mana shunday yumaloq shakldagi binolarni qurish birmuncha murakkabliklarni talab etadi. Mana shunday bino O'zbekistonda bu nechinchisi? Bu O'zbekistonda ikkinchisi. Temir yo'llari binosi bor.
10 etajli. Sismik normalarga ko'ra, zilzila bardoshlik normalarga ko'ra dumaloq bino kvadrat binodan ancha ustuvor bo'ladi. Va o'rta qismda bizda ko'rsangiz, atrium bor. Bu atrium xuddi bir trubaga o'xshab ishlaydi. Milliy universitetini tomida bizda reper nuqtamiz bor. Shu yerdan har bitta kolonnani o'rtasidagi nuqtasini elektronik tasvirga tushirib, shu binoni 70 ta kolonnasi bor. 70 ta kolonnasi hammasi o'zini o'qida turibmiz. Kelgusida mana shu bino oldida innovatsion bog' yaratiladi. Bu nima degani? Siz bu yerga birinchi qadamni tashlashingiz bilanoq innovatsiyani his etasiz. Ya'ni mana shu men yurayotgan yo'laklar tabiiy yoritiladi. Bu yerga o'rnatilajak yoritgichlarga quyosh panellari o'rnatiladi. Har bir kichik detalgacha innovatsiya joriy etiladi. Bu yoshlarga nima beradi? Ularni ilm-fanga qiziqishini orttirish barobarida ular tomonidan ilgari surayotgan g'oyalarni hayotga tatbiq etishga bu yerda sharoit yaratiladi. Ko'pchilikni bir savol o'ylantiradigan bo'lsa kerak, ya'ni buncha katta imkoniyatlarga ega bo'lgan bu bino qachon foydalanishga topshiriladi? Ushbu binoni 2019 yilda 4-chi kvartalga topshirishni rejalashtiryapmiz. Uzoq tarix va ilmiy jihatdan salmoqli ahamiyatga ega Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti minglab ziyolilarni tarbiyalagan, o'qitgan, ma'rifat darg'alarini kamolga yetkazgan dargoh sifatida ko'pchilik uchun qadrlidir. Birgina ushbu ta'lim maskanidan 106 nafar akademik yetishib chiqqanligi, ayni paytda 190 nafar fan doktori va professorlar, 360dan ziyod fan nomzodi va dotsentlar, 10 mingdan ortiq yoshlarga ta'lim berayotganligi ham universitetning ahamiyatini, nufuzini ko'rsatadi. Biroq zamon taraqqiy etmoqda. Sohalar rivoj topyapti. Bugun iqtisodiyotimizga ulkan korxonalar va ishlab chiqarish tarmoqlariga mahalliy kadrlar, malakali mutaxassislar kerak. Bu esa tabiiyki ilm-fanda uni ishlab chiqarishga integratsiya qilishda hali bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar ko'pligini ko'rsatadi. Davlatimiz rahbari Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetiga tashrifi chog'ida masalaning shu jihatlariga e'tibor berdi. Ushbu ta'lim maskani misolida mamlakatimiz oliy ta'lim tizimining bugungi holati va istiqbollarini tahlil qildi. Taqdimotlarga munosabat bildirar ekan prezident Shavkat Mirziyoyev ta'limda nomga emas, avvalo sifatga e'tibor qaratish muhimligini ta'kidladi. Qurilish nima uchun bo'lmayapti? Institut chatoq, injener nima bo'lmayapti? O'qish chatoq. Hamma narsa bor, kadr yo'q. Kadr yo'q. Oddiy kadr yo'q. Universitetda agar biz alma mater bir 5 yilda haqiqatda oldingi maqomiga, mavqeyiga olib kelmasak universitet menga u miqdor kerak emas, menga sifat kerak. Qaysi davlat birinchi kundan boshlab shu kadrlariga tayyorgarlik e'tiborini kuchaytirgan bo'lsa davlat, u davlat yutdi bu. Hamma narsadan yutdi. Nima qilsangiz, juda katta texnologiya olib kelganda ham agar ilmiy salohiyat bo'lmasa, nima deydi, kadrlar tayyorgarlik salohiyati bo'lmasa, u narsalarga biz erishmaymiz. Ma'lum bo'lishicha 2018-2019 o'quv yillarida qabul ko'rsatkichlari ko'proq gumanitar sohaga to'g'ri kelgan. Masalan, yoshlarning 54.8% gumanitar, 25.2% esa ishlab chiqarish va texnika sohalarida o'qishni ma'qul deb topishgan. Boshqalari esa qishloq va suv xo'jaligi, ijtimoiy sohalar, iqtisod va huquq, sog'liqni saqlash hamda ijtimoiy ta'minot va xizmatlar sohalarini tanlashgan. Joriy o'quv yilida jami 96 mingdan ortiq yoshlar oliy ta'limga qamrab olinganlar. Endilikda bu yo'nalishdagi ko'rsatkichlar yana ortadi va natijalar kelgusi o'quv yilida 123 ming, 2023 yilga borib esa 180 mingdan ziyodini tashkil qiladi. Endi buni ichida ta'lim yo'nalishlarining tarkibi qanaqa? Buni albatta tahlil qilib chiqildi. Qaysi yo'nalishlarni ko'paytirishimiz kerak? Qaysilarga alohida urg'u berilish kerak? Bu albatta bugun mana prezidentimiz nima vazifani qo'yibdi? Sanoatni rivojlantirish iqtisodiyotda birinchi navbatda mamlakatni industrial rivojlantirish vazifalarini qo'yibdilar. Demak, biz ishlab chiqarish sohasini rivojlantirishimiz kerak. Yo'nalishlar ishlab chiqarish uchun kadrlar tayyorlashni ko'paytirishimiz kerak. Mana holatni qaraymiz. Hozirgi kunda ishlab chiqarish uchun tayyorlanayotgan kadrlar salmog'i 25% bo'lyapti. Buni albatta bosqichma-bosqich ko'tarib borish va prior natijasida 40% salmog'iga olib chiqish. Endi buni albatta bazasi kerak bo'ladi. Mana necha yilda qanaqa ko'rsatishga chiqamiz, qanaqa bu holatda biz o'quv maydonlariga ega bo'lamiz, qanday qilib bu masalalar yechiladi, bular hammasida bo'yicha prezidentimiz o'zlari fikrlarini bildirdilar, topshiriqlarni berdilar, vazifalarni belgiladilar. Ta'lim jarayonlariga xorijiy mutaxassislarni jalb etish masalasi ham ustuvor ahamiyatga ega. Tahlillar esa Amerika, Yevropa, Osiyo va Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi davlatlaridan jami 832 nafar xorijlik mutaxassislar yurtimiz oliy ta'lim muassasalariga jalb etilganligini ko'rsatmoqda.
Президентимиз бу ҳолатда маҳалий мутахассислар малакасини ошириш масаласига эътибор қаратди. Катта технология бўлса-ю, илм бўлмаса, таълимдан сифат ажралса, барча ҳаракатларимиз бесамар бўлади, деди мамлакатимиз раҳбари. Шу ўринда яна Мирзо Улуғбек номидаги Ўзбекистон миллий университети ҳақида. Бугун мазкур таълим даргоҳида дунёнинг 35 та давлатдан 80 та хориҷий олий таълим муассасалари ва илмий фондлари билан талаба, магистрант, фалсафа докторлари алмашинуви бўйича дастурлар, илмий изланишлар олиб борилмоқда. Ammo universitetning bu boradagi faoliyatini qoniqarli deb bo'lmaydi. Xususan, professor o'qituvchilar, kafedra mudirlari va dekanlarning malakasini oshirish bo'yicha xorijdagi nufuzli universitetlar bilan tizimli ishlar olib borish past darajada. Zamonaviy texnologiyalar asosida jihozlangan laboratoriyalar ham yetarli emas. Ilmiy tadqiqot ishlari natijasidan tijorat maqsadlarida foydalanishni ham ijobiy baholab bo'lmaydi. Davlatimiz rahbari masalaning shu jihatlarini ta'kidlar ekan, ushbu universitet hali hamon mamlakatimiz oliy o'quv yurtlari uchun haqiqiy tayanch muassasaga aylanib ulgurmaganini aytib o'tdi. Shu maqsadda 5 yillik kompleks dastur ishlab chiqib, u asosida universitetning ilmiy pedagogik faoliyatini mustahkamlash va xalqaro reytinglarda munosib o'rin egallashini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berdi. Bugungi holatimiz talabga mutlaq javob beradi. Mavjud salohiyatdan ham samarali foydalanamayapmiz. Buni ham muhtaram prezidentimiz o'zlarining chiqishida alohida ko'rsatib o'tdi. Universitetni shonli tarix bo'lgan. Uni dunyo tan olgan ilmiy maktablari bo'lgan. Bugunchi, bugun o'sha maktablar qani? Yoki yangi ustuvor yo'nalishlar bo'yicha, bilaylik aqlli texnologiyalar, sun'iy intellekt, raqamli iqtisodiyot, raqamli tibbiyot, biotexnologiya, nanotexnologiya, nanomateriallar yo'nalishidagi tadqiqotlar bormi? Bu yo'nalishlarda qachon yirik ilmiy maktablar, dunyo tan olgan ilmiy maktablar paydo bo'ladi? Bu masalalarga alohida to'xtalib, buni zamini qayerda turibdi? Uni ta'minlash bo'yicha alohida topshiriqlar berdilar va bu universitetni nafaqat respublikamizda, mintaqamizda eng yirik ilmiy o'quv markaziga aylantirish borasidagi muhim qarorlarni qabul qildilar. Uni zaminini yaratib beradigan qarorlar qabul qildilar. Respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalarida faqat yetish, u metodik ilmiy markaz sifatida ularga bosh bo'lishligi, ularga metodik yordam ko'rsatish borasida ham alohida vazifalar berdilar. Taqdimotlarda oliy ta'lim muassasalarining ilmiy faoliyatini universitet konsepsiyasi asosida tashkil qilish, ushbu sohaga innovatsiya investitsiyalarini, xorijiy ta'lim texnologiyalarini jalb etish bilan bog'liq qilinishi lozim bo'lgan rejalarni ham ko'rish mumkin. Xususan, o'tgan yili Rossiya, Koreya, Latviya kabi davlatlar oliy ta'lim muassasalarining 5 ta filiali tashkil qilingan bo'lsa, joriy yilda yana shuncha ta'lim muassasasi filiallari yurtimizda ish boshladi. Bular Hindiston, Rossiya va AQShdagi nufuzli ta'lim dargohlaridir. Talabga yarasha oliy ta'lim muassasalarining soni ham ortib boradi. Masalan, 2016-2017 o'quv yilida 77 ta oliy ta'lim muassasasi mavjud edi. Bu ko'rsatkich o'tgan yili 86 taga, joriy o'quv yilida esa 102 taga yetdi. Uchrashuvda shu kabi oliy ta'lim muassasalarini sifat jihatdan yanada yaxshilash, ilmiy tadqiqot ishlarini tijoratlashtirish, kadrlar tayyorlash va ularni moddiy, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalalari yuzasidan qator topshiriqlar berildi. Ilm fan hech qachon to'xtab turmaydi, rivojlanishning, taraqqiy etishning birlamchi omili ham ilm va fan. Hech qaysi zamonda va hech qaysi davlat ilmsiz rivojlanmagan, ilmsiz kelajagini qurmagan. Ilm fan taraqqiyotida albatta fundamental tadqiqotlar muhim ahamiyat kasb etadi. Aynan ular orqali yangi bilimlar o'zlashtiriladi va nazariyalar shakllantiriladi. Kelgusi amaliy tadqiqotlar va innovatsion ishlanmalar uchun mustahkam asos yaratiladi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tadqiqotlarning hammasini ham ilm fanning bugungi yuqori rivojlanish darajasiga to'la javob beradi deb bo'lmaydi. Ilmiy mahsulotlarni amaliyotga joriy etish uchun yangi zamonaviy tajriba ishlab chiqarish, konstruktorlik texnologik tashkilotlar hamda innovatsiya markazlarini tashkil etish, marketing va litsenziyalash xizmatlarini zamon talabiga mos darajada shakllantirish zarurati soha oldiga bir qator vazifalarni qo'ymoqda. Bu mamlakatimiz ilmiy innovatsion mahsulotlarni amaliyotga keng tatbiq etishda yaqqol sezilmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Olmazor tumaniga tashrifi mobaynida O'zbekiston Milliy universitetida oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasalari rahbarlari, akademiklar, olimlar, yosh tadqiqotchilar bilan uchrashdi. Uchrashuvning aynan Milliy universitetda tashkil etilishi ham o'ziga xos ramziy mazmun kasb etadi. Chunki bu dargoh mamlakatimiz ta'lim muassasalarining karvonboshisi sanaladi. Ko'plab ilmiy maktablarga qanot, olim va akademiklarga maktab bo'lgan. Uchrashuvda ilmiy tadqiqot ishlarini tijoratlashtirish, kadrlar tayyorlash va
ularni moddiy ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalalari haqida so'z bordi. Davlatimiz rahbari import o'rnini bosadigan va ishlab chiqarishni mahalliylashtirishga qaratilgan ilmiy ishlanmalarni ko'paytirish, sohadagi har bir tashkilot tizimida ilmiy mahsulotlarni bozorbob qiladigan marketing tizimini tashkil etish zarurligini ta'kidladi. Xomashyoni qayta ishlab, qo'shimcha qiymat tagida ishchi joy, sifat va eksport yotibdi. Agar raqobat bardosh mahsulotni yerosti boyligimizdan to'g'ri foydalanib, har bir oliygoh, har bir ilmiy tadqiqot instituti shu rivojlanish bo'yicha o'zini rejalarini qilmasa, biz oldimizga qo'ygan masalalarni yecha olmaymiz. Sizlar ertangi O'zbekistonni hal qiluvchi kuchsizlar. Mana Farg'onada toshdan qog'oz qilyapmiz. Buni ham olimlar qila oladi. Eng kamida qog'ozni o'ziga bizda 500 million dollar ketadi bir yilda. Nimaga maktabda kitobimiz qimmat? Nimaga oliygohda kitobimiz qimmat? Qog'oz qimmat. Bu bittagina misol. 15 million tonna sement ishlab chiqarayotgan korxona 2 yilda shuncha harakat qilib endi o'zimizni ta'minlayapmiz. Lekin shu vaqtgacha biz import ko'tarib kelyapmiz. Qani olimlar, sizlar hammasini yaxshi bilasizlar, qancha imkoniyatimiz bor. Men bugun sizlar bilan kelib gaplashganim tagida bitta gap bor. Hozirgi yo'limiz bilan ketsak, biz yana shunday yopiq darvozaga borib taqalamiz. Agar kadrlar bilan hamohang ilm bilan borsak, zi ochiladi. Biz qon o'tkazayotgan arteriya taklif qilamizki, bu arteriya iqtisodiyotni barqarorligiga ijobiy ta'sir qiladi. Ilmiy muassasalarni kelgusi yildan to'g'ridan-to'g'ri davlat byudjetidan moliyalashtirishga o'tkazish taklifi olimlar tomonidan qizg'in qo'llab-quvvatlandi. Shuni aytish kerakki, mamlakatimizda ilm-fan sohasiga juda katta e'tibor qaratilyapti. Xususan, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev soha vakillari bilan 5-chi marotaba uchrashmoqda. Davlatimiz rahbari mamlakatimizni innovatsion rivojlantirish borasida oldimizga ulkan maqsadlar qo'yilgani, 2030 yilga qadar global innovatsiya indeksida ilg'or 50 mamlakat qatoridan joy egallash bo'yicha alohida strategiyamiz mavjud. Ligini ta'kidladi. Unga ko'ra ilm-fan va innovatsiyalarga davlat xarajatlarining 2021 yilga borib, yalpi ichki mahsulot hajmining 0.8% ga yetkazish rejalashtirilgan. Yig'ilishda fan, ta'lim sohalari oldida turgan o'nlab muammolarga shu joyning o'zida yechim topildi. Moliyalashtirish manbalari aniq ko'rsatildi. Izlanuvchan olimlarni rag'batlantirish maqsadida ilmiy ishlanma yaratgan tadqiqotchiga doktorlik va uni amaliyotga tatbiq etgan izlanuvchiga tayanch doktorlik ilmiy darajasini beradigan binar himoya tizimini joriy etish. Byudjet mablag'lari hisobidan stajyor tadqiqotchilar institutini tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Uchrashuvda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tizimidagi barcha ilmiy muassasalar faoliyatiga alohida to'xtalindi. Xususan, dala tajriba stansiyalarini tashkil etish, alohida dasturlar, Vazirlar Mahkamasining qarorlarini tayyorlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Mana 3-chi uchrashuvimiz 1 yillik ichida shunaqa samarali uchrashuvlar bo'ldiki, shuncha bizning olimlarimiz ta'lim tizimida ishlaydigan xodimlar shuncha sovg'alar olishdiki, endi bu sovg'alarni ham nima deydi, foydalanishni o'rganishimiz kerak. Men rahmat Shavkat beraman, chunki har bitta tashrifingiz ilmiy dargohlarga yoki har bitta mana shunaqa uchrashuv albatta samarali natijaga olib kelyapti. Fan ta'limga shunaqa katta e'tibor berayotganingizga biz albatta buni tushunamiz, buni albatta bajarishga harakat qilamiz. Katta rahmat. Barcha qarorlaringizni negizida matematika faniga va matematik ta'limga bo'lgan munosabatingiz yaqqol ko'rinib turibdi. Shuning uchun barcha olimlarimiz nomidan sizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. O'zingiz boshida aytib o'tdingiz, o'tgan asrning ikkinchi yarmida haqiqatan butun dunyoga tanilgan ilmiy maktablar tashkil qilingandi. Atoqli matematiklarimiz Toshmuhammad Sarimsoqov, Sadiq Hasanovich, Sirojiddinov tomonidan. Endi hozir ham o'sha maktablar ancha rivojlandi. Ayniqsa mana siz tashabbusingiz bilan bizning institutimiz yana qaytib akademiya tizimiga qo'shilgandan keyin undan ham rivojlandi. Bir ikkita misol keltirmoqchiman. Birinchidan, bizning institutimizda hozir shu o'zimizda soha bo'yicha deyarli barcha akademiklar bizning institutimizda faoliyat yuritishadi, u yoki bu shaklda. Va hozir bizning institutimiz nafaqat o'zimizda respublikada, balki umuman xalqaro miqyosda eng yetakchi ilmiy markazlardan biriga aylandi. O'tgan yilgi 6-apreldagi o'simlik moddalar kimyosi instituti bo'lib o'tgan yig'ilishda sizning e'tiboringiz bilan zoologiya sohasida ilmiy tadqiqotlarni yangi bosqichga ko'tarish, institutni malakali ilmiy xodimlar bilan ta'minlash
va xalqaro aloqalarni kengaytirishga keng imkoniyat ochib berdingiz. Buning uchun shaxsan o'zim va institut olimlari nomidan sizga minnatdorchilik izhor etaman. Umuman o'tgan yil davomida institutda hayvonot dunyosini bo'yicha O'zbekiston Respublikasining qizil kitobining yangi nashri tayyorlandi. Bundan tashqari Toshkent viloyatining noyob va iqtisodiy ahamiyatga ega bo'lgan umurtqali hayvonlarning zamonaviy holati baholandi. Umuman tabiiy va sun'iy suv havzalarining ixtiyor faunasi, ularning oziq zaxiralarining shakllanish qonuniyatlari va ulardan barqaror foydalanish bo'yicha ilmiy asoslar ishlab chiqildi. Avvalambor ming bor rahmat ilm ahliga qilayotgan e'tiboringiz, ilm respublikamizda rivojlantirish uchun qilayotgan sa'y-harakatlaringiz uchun bizani juda ko'pgina muammolarimizni o'zingiz hal qilib berdingiz. Bulardan bittasi o'tgan yili 14 iyulda qabul qilgan 3855 tijoratlash ilmiy natijalarni tijoratlash bo'yicha qaroringiz. Bu qaror bo'yicha hozir mana muhtaram akademiyamiz prezidenti aytdilar, Fanlar akademiyasini 39 ishlanmasi bugun tijoratlashtirish bosqichida turibdi va uni bir qismi ishlab chiqarilyapti. Men o'ylaymanki, barcha o'tirgan ilm ahli yurtimizni oldida, sizni oldingizda hali katta qarzdor. Biz o'zimizni vatanimiz uchun raqobatbardosh texnologiya yaratib, respublikamizda dunyo miqyosida raqobatbardoshligini ko'klayib ko'tarishlik hali ko'p xizmat qilamiz deb. Rahmat. Avvalo biz yoshlarga yaratayotgan imkoniyatingiz uchun tashakkur aytmoqchiman, chunki o'zingiz ta'kidlagandek, yoshlarga e'tibor, yurt kelajagiga e'tibor. Ayniqsa bugungi nutqingizdan olimpiada haqidagi gaplaringiz to'lqinlantirib yubordi. To'g'risi, o'zim ham maktab paytidan boshlab olimpiadalarga qatnashib, xalqaro olimpiadalarda ham g'olib bo'lganman bir necha marta. 2015 yil Tailandda Butunjahon olimpiadasida g'olib bo'lganimda, eng kam yechilgan masalani yechgandim. O'shanda serbiyalik matematik oldimga kelib, qayerdansan deb so'raganda, O'zbekistondan men Xorazmda tug'ilganman deganda, sen Al-Xorazmiy yurtidan ekansan, men masalamni bejizga yetmagan ekansan deganda faxrlanib ketganman, ichimda niyat qilgandim, shu Al-Xorazmiy nomida xalqaro olimpiada tashkil qilsak bo'lmasmikan deb niyat qilgandim. Aynan siz tashabbusingiz bilan shu buyuk bobomiz vatanda shu Al-Xorazmiy nomida xalqaro olimpiada tashkil qilindi. O'zim ham o'shanda qatnashib, 3-chi oltin medalni qo'lga kiritdim. O'ylaymanki, shu xorijlik hayot a'zolari ham o'zbek yoshlar hech kimdan kammasligi yana bir iqror bo'ldi. Buning uchun barchasi uchun barcha tengdoshlarim talaba nomidan sizga rahmat aytmoqchiman. Oltin medal olgani uchun prezident nomidan bugun kechqurunda mashinani men nomidan tabriklayman. Bir necha yil oldin bizlar loyihalarimizni amalga oshirish uchun qo'shimcha mablag' qidirardik. O'zimizdan mablag'imizni qidirardik, lekin sizning tashabbusingizga juda ham katta rahmat. Hozir universitetimizda innovatsion fond tashkil qilindi. Ana o'sha fonddan biz yaqindagina shu bizga universitetimiz rahbariyati ajratib berishdi 18 million so'm. Shunga o'z loyihamizni amalga oshirib, oxiriga yetkazib, uni shu kapitalizatsiyaga tayyorlab bo'ldik. Bu loyihamni qisqacha aytib o'taman, shu universitetimiz bitiruvchilari bilan birgalikda 4 kishi ilmiy rahbarimizni boshliqlarida biz 2015 yildan buyon 3D printer bo'yicha ish olib boramiz. 3D modellerni 3D printer butun dunyoda hozir keng qo'llanilyapti. Meditsina, arxitektura, ta'lim, dizayn, juda ham mashinasozlik yo'nalishlari bo'yicha juda ham keng qo'llanilyapti va biz u o'z ishimizni yakuniga yetkazdik. Bu ishimizni hattoki Belarus Respublikasida bo'lib o'tgan MDH davlatlari forumida ko'rsatdik. Chet davlatlar ekspertlari bizning ishimizni yuqori baholashdi va yuzlab boshqa innovatsion loyihalar ichida eng yaxshi innovatsion loyiha bo'yicha biz g'olib bo'ldik. Mana mana shunaqa yigitlar menga kerak. Asaka Bank 1 milliard fondiga pul o'tkazib berasan. Men ko'ryapman, sizning ichingizda shunday jo'shqin g'oyalar borki, bizga hozir shu kerak bo'lgan g'oyalar. Atrofingizda shularni birlashtirsangiz, mana bor ekan, biz faqat chetdan izlab yuramiz. Mana o'zimizda 20 ta bo'lsa, Shahrobga o'xshagan sadoqat bilan yoshlar, menga boshqa joyga kerak emas. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Rahmat. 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 Keyingi yillarda ilm-fan va ta'lim sohasi vakillari izchil rag'batlantirib kelinmoqda. Ilmiy xodimlarning oylik maoshlari o'tgan yilning 1-sentyabrdan o'rtacha 25%ga, joriy yilning 1-yanvaridan 20%ga oshirilgan edi. 1-iyuldan esa yana 25%ga ko'tariladi. Davlatimiz rahbari bu amaliy choralarning mantiqiy davomi sifatida joriy yilning 1-sentyabrdan barcha davlat tashkilotlarida ilmiy pedagogik faoliyat bilan shug'ullanayotgan, ta'lim va ilm-fan sohasida faoliyat olib borayotgan fan nomzodlarining oylik maoshlariga
30%, fan doktorlari uchun esa 60% ustama haq belgilashni taklif qildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Innovatsion rivojlanish vazirligi huzurida tashkil etilayotgan Yoshlar akademiyasi ham ilm-fan vakillarini qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi. Ushbu akademiyaga ilmiy innovatsion fikrlash qobiliyatiga ega bo'lgan iqtidorli talabalar va 40 yoshgacha bo'lgan olimlar, tashabbuskor yoshlar a'zo bo'ladi. Akademiyada sun'iy intellekt, qayta tiklanadigan energiya manbalari, robot texnikalari va mexatronika, farmatsevtika, biotexnologiya, dasturlash, sanoat dizayn, 3D modellashtirish kabi yo'nalishlarda ish olib boriladi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev olim va pedagoglarning ijtimoiy sharoitlarini yaxshilash masalalariga ham alohida e'tibor qaratdi. Xususan talabalar shaharchasi hududida professor o'qituvchilar, yosh tadqiqotchilar uchun 6 ta ko'p qavatli uy va barcha sharoitlarga ega universal sport majmuasi qurish bo'yicha topshiriq berdi. Shuningdek, shaharchada yoshlar bog'i, yozgi tomoshalar maydonchasi, kitob kafelar, Wi-Fi zonalarini tashkil etish va obodonlashtirish bo'yicha vazifalar belgilandi. Yangi fikr, yangi g'oyaga, innovatsiyaga tayanadigan davlat har doim yutadi va rivojlanadi, dedi prezidentimiz. Uchrashuvda ta'lim tizimining barcha bosqichlari chuqur tahlil qilindi. Ta'kidlandiki, oliy ta'limga umumiy qabul kvotalari o'tgan yilga nisbatan 30%ga oshirildi. Shu bilan birga oliy ta'lim tizimini zamonaviy usullar yordamida samarali boshqarish, sohada moddiy texnik bazani kuchaytirish, o'quv metodik ishlarni takomillashtirish bo'yicha jiddiy choralar ko'rish lozimligi ta'kidlandi. Kadrlar buyurtmachilari hisoblangan iqtisodiyot tarmoqlarining real ehtiyojdan kelib chiqib, oliy ta'lim tizimini rivojlantirishning strategiyasini belgilash, davlat ta'lim standartlari va malaka talablarini qayta ishlab chiqish, talabalarning malakaviy amaliyotlarini samarali tashkil etish, pedagog kadrlarning malakasini uzluksiz oshirish va ularni tabaqalashtirilgan holda rag'batlantirish tizimini joriy etish bo'yicha aniq takliflar ishlab chiqish lozim. Oliy ta'lim vazirligi magistratura talabalarini Fanlar akademiyasining mos yo'nalishdagi ilmiy tadqiqot institutlarida stajirovka o'tash amaliyotini, qolaversa tabiiy va muhandislik yo'nalishlaridagi magistratura talabalarini byudjet hisobidan davlat buyurtmasi asosida tayyorlashni yo'lga qo'yish zarur. Oliy ta'lim muassasalari talabalar o'rtasida o'tkaziladigan fan olimpiadalari tizimini takomillashtirish va nufuzini oshirish bo'yicha asoslangan takliflar tayyorlanadi. Bunda olimpiada g'oliblarini munosib taqdirlash va rag'batlantirish, xususan respublika miqyosidagi g'oliblarni tegishli yo'nalishlar bo'yicha magistraturaga, xalqaro olimpiada g'oliblarini esa keyinchalik doktoranturaga ham sinovlarsiz qabul qilish choralari ko'zda tutilmoqda. Umuman olganda, ushbu yig'ilish samarali muloqot mamlakatimiz ilm-fani oldida turgan muammolar yechimiga qaratilgan tarixiy uchrashuv bo'ldi. Albatta, muammolarimiz juda ko'p. Ilm bilan kadr tayinlashni yuqori darajaga ko'tarmasak, natija bo'lmaydi. Dunyo shu bilan kelgan. O'zini ertangi kunini innovatsion g'oyalar bilan, investitsiya bilan, o'zini ertangi kunini mana shu kadrlar bilan to'g'ri rivojlangan davlat niyatlariga yetgan. Hamma sohada, har yilda sifat nuqtai nazardan o'zgarishimiz kerak. Avvalambor o'zimiz rahbar o'zgarsa, natija bo'ladi. Ilmiy natijalarimiz ham kadrlarni tayyorgarlik qilish rejalarimiz bilan ertangi kunimiz bilan chambarchas bog'liq. Shu narsaga erishsak, sifat nuqtai nazardan mana shu iqtisodiy barqarorlik va raqobatbardosh qachon bo'la olamiz? Raqobatbardosh kadr bo'lsa bo'la olamiz. Raqobatbardosh ilmiy tadqiqot institutlarimiz bo'lsak, o'shanda natija bo'ladi. Muhtaram prezidentimiz ertangi kunimizni kafolatini ta'minlaydigan mamlakatimiz iqtisodiyotini innovatsion rivojlanishini ta'minlashga qodir yuqori malakali kadrlarni tayyorlash bo'yicha eng muhimi ustuvor yo'nalishlarda raqamli texnologiyalar, raqamli meditsina, nanotexnologiyalar, biotexnologiyalar, tabiiy resurslardan samarali foydalanish usullari borasidagi eng ilg'or bilimlarni egallash lozim bo'lgan va shu yo'nalishda tadqiqotlar olib borishni mas'ul bo'lgan oliy ta'lim muassasasi, jumladan Milliy universitet haqida tanqidiy fikrlarni to'g'ri va asosli belgilab beriladi. Haqiqatan ham bu borada olib borayotgan ishlarimiz yetarli emas. Tayyorlatgan kadrlarimizni malakasidan ham, sifatidan ham, ularni amaliy ko'nikmalaridan o'zimiz ham qoniqayotganimiz yo'q. Ish beruvchilar ham qoniqayotgani yo'q. Hozirgina qayd etib o'tilgan ustuvor yo'nalishlar bo'yicha ilmiy tadqiqotlarni hali yo'lga qo'yilganimiz yo'q. 1983 yildan beri oliy ta'lim tizimida faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsam, oliy ta'lim tizimini muammolarini yechimiga yo'naltirgan bunday yig'ilishni bilmayman, ko'rmaganman. Bugun ishlab chiqarish iqtisodiyotni real sektori o'quv jarayonidan ham ilmiy tadqiqot ishlarimiz yo'nalishlarim oldinlab ketdi.
yetib olish uchun undan o'tish uchun biz o'quv rejalarimizni mana shu rivojlanish tempi doirasida kerak bo'lsa o'zgarishlarni ta'minlashimiz kerak. Ishlab chiqarish bilan birga integratsiyani ta'minlagan holda o'quv jarayonini tashkil etish kerak. Buni hozir shu vakolatni to'liq oliy ta'lim muassasalariga berdilar. Eng muhimi professor o'qituvchilarni, yosh olimlarni ijtimoiy himoyasiga alohida e'tibor berdilar. Yosh tadqiqotchilarimiz, aspirantlarimiz qayerda yashayapti hozir? Prezidentimiz o'zlari boshdan o'tkazgan, o'zlari his qilgan, buni hamma qiyinchiligini, azobini yaxshi biladigan inson sifatida oldindan ko'rib bu yechimini ham qilib berdilar. Yosh olimlar, professor o'qituvchilari uchun turar joy binolarini qurilishi bo'yicha bu qurilish boshlandi. Mana kecha o'tgan kuni bu qurilishlar boshlandi. Bir necha 10 yillik orzularimiz edi. Endi mana shu imkoniyatni biz qo'ldan boy bermasligimiz kerak. Buning uchun biz bugun boshqacha fikrlashimiz kerak, boshqacha ishlashimiz kerak. Muhtaram prezidentimiz 2018-yil 24-oktyabrda o'tkazgan yig'ilishlarda oliy ta'lim muassasalarining rektorlari bilan biz bildikki, olib borayotgan ishlarimiz mana shu o'quv jarayonini sifat jihatdan yuqori darajaga ko'tarish, moddiy texnika bazasini yangilash, ana shu iqtisodiyotni turli tarmoqlariga raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashda yaqqol ko'zga namoyon bo'ldi. O'sha davrdan keyin ma'lum bir ishlar amalga oshirildiki, mana bugun ma'ruzalarda ham muhtaram prezidentimiz ko'rsatib o'tdilar, moddiy texnika bazani yangilash bo'yicha, xorijiy oliy ta'lim muassasalarini mana filiallarining ochilishi bo'yicha, shu bilan birga qo'shma dasturlar bo'yicha mana 20 ga yaqin oliy ta'lim muassasalarida qo'shma dasturlar asosida ikki yoqlama diplom berish tajribalari 24-oktyabrdagi uchrashuvlardan keyin mana amalga oshirilganligi bugungi nutqlarda mana qayd qilindi. Shu bilan birga mana bugungi nutqlardan yana bildikki, hali bu amalga oshirgan ishlarimiz juda ham bir kichkinagina ishlar ekanligini yaqqol mana ko'rdik. Toshkent davlat texnika universitetining professor o'qituvchilari ham mana shu uchrashuvdan oldin fikrlashib texnoparki joriy qilish masalasini taklifini reja qilishni qalbimizga tugib turgandik. Bularni hammasini muhtaram prezidentimiz o'zlarining ma'ruzalarida ochilishi lozimligini, xuddi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi mana Kremniy vodiysi yoki Rossiyaningga o'xshagan bizani O'zbekistonimizda ham mana shu O'zbekiston Milliy universitetini hududida Abrayxon Beruniy nomidagi oliy ta'lim muassasalari texnopark ochilishi ne o'zlarini mana bugungi ma'ruzalarda ta'kidladilarki, mana bu bizning qalbimizdagi, bizning xohishimizdagi, hozirgi kundagi istaklarimizni ro'yobga chiqarish uchun yana o'zlari bizga katta imkoniyat ochib berdilar. Prezidentimiz har bir chiqishlarida, har bir bildirgan fikrlarida oliy ta'limdagi muammolarni ichida turgan inson sifatida ko'rib ochib berdilar va uni yechimlarini, nafaqat yechimlarini, yana takror aytaman, uni manbalarini va yo'llarini ko'rsatib berdilar. Shu bilan bir qatorda oliy ta'lim muassasalari haqiqatdan ma'naviyat, ma'rifat manbai bo'lish kerakligini, maskani bo'lish kerakligi va bevosita yurtboshimiz tashabbusi bilan olg'a surilgan va jamiyati uchun juda kerak bo'lgan har bitta qatlami ichiga oluvchi yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga asos bo'luvchi katta dastur 5 tashabbusni aynan oliy ta'lim muassasalarida birinchi galda amalga oshirishga va ular o'rnak bo'lish haqidagi vazifalarni berdilar. Albatta, biz rektorlar bundan juda chuqur xulosa qildik. Haqiqatan ham joylarda, viloyatlarda oliy ta'lim muassasalarida juda katta imkoniyatlar bor. Eng ziyoli ma'rifat olimlarimiz institutlarda. Albatta, biz chekka-chekka tumanlarimiz, qishloqlarimiz chiqib, aynan avvalo o'zimizda 5 ta tashabbusni chiroyli tashkil qilib, sifatli, samarali tashkil qilib va joylarda uni ta'qib qilish va amalga oshirish uchun o'zimizga juda katta muhim vazifalarni belgilab oldik va ishontiramanki, rektorlar korpusi buni uddasidan chiqish uchun barcha kuch, g'ayratini, bilimini ayamaydi. Bugungi yig'ilishda muhtaram prezidentimizdan yoshlar akademiyasi bo'yicha takliflari juda ham bir yoshlarimizga keng ko'lamda sharoitlarni yaratib beradi deb o'ylayman. Mana masalan, o'zim ilmiy amaliy markaz direktori o'rinbosari hisoblanasam, aynan o'zimizning markazda 6 xil yo'nalishda laboratoriya ochishni rejalashtirib qo'yganmiz. Bu aviakosmik laboratoriya, 3D prototiplashtirish, robototexnika, mexatronika, internet vishi, 5G tarmog'i orqali laboratoriyalarni keng joriy qilish. Bu laboratoriyalarni joriy qilishdan asosiy maqsad shu universitet bakalavrlari, magistrlari o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha ustida ishlab, har xil ilmiy izlanishlarni olib borishlari mumkin bo'ladi va o'zlari ish stoliga ega bo'ladilar. Biz kechagi kun bilan emas, aynan
kelajak bilan yashashimiz kerak. Hozir mana muhtaram prezidentimiz ta'kidlab o'tdilar, aynan O'zbekiston shu sun'iy idrok yo'nalishlari, nanotexnologiya yo'nalishlari, aviakosmetik yo'nalishlari, 3D prototiplashtirish yo'nalishlari juda ham suskashlik bilan olib borilmoqda. Aynan biz yoshlar shu yo'nalishlar bo'yicha juda ham keng ko'lamli ishlar qilib, aynan ilmiy yo'nalishlarda ham, innovatsiya yo'nalishlarida ham uni ishlab chiqargan innovatsiyasini hayotga tatbiq qilish yo'nalishlarida ham biz o'zimizdan ko'rsatishimiz shart deb o'ylayman. Olmazor tumani bo'ylab oqib o'tuvchi Damashi kanali ko'pchilikka ma'lum. Uni qichqiriq ham deb atashadi. Yillar davomidagi e'tiborsizlik biz uchun muqaddas sanalgan Zilol suv atrofini mana shunday ko'rinishga keltirgan. Prezidentimiz 2017 yil aprel hamda 2018 yil fevral oylarida Olmazor tumaniga tashriflari chog'ida suv bo'yini obodonlashtirish, aholining dam olishi uchun qulay sharoitlar yaratish bo'yicha alohida ko'rsatmalar bergan edi. Mana uning amaliy natijasi. Albatta ajablanarli hol. Ilgargi ko'rinish bilan bugungi qiyofa o'rtasida kishini ishongisi kelmaydigan darajada tafovut bor. Davlatimiz rahbari o'zining har bir fikrida odamlar bilan ko'proq muloqotda bo'lish, ularning dardu tashvishlari, orzu niyatlari, hayotiy muammo va ehtiyojlarini yaqindan bilish muhim ahamiyatga ega ekanligini alohida e'tirof etadi. Ular uchun eng maqbul sharoitlar yaratish masalasini dolzarb biladi. Aynan ushbu jihat siz u biz guvoh bo'lgan mana shu tashabbus misolida ham yorqin namoyon bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev Damashi kanali yon atrofida barpo etilgan soy bo'yi sayilgohiga tashrifi chog'ida dastlab mahallalarda jamoat tartibi va xavfsizligini ta'minlash tizimini ko'zdan kechirdi. Prezidentimiz bu tizimni Toshkent shahrining barcha tumanlarida joriy qilish, jinoyatchilikning oldini olishda ilm va tahlil asosida ishlash zarurligini ta'kidladi. Bugun bu yerda ko'rkam madaniyat va ma'rifat maskani bunyod bo'ldi. Damashi kanalining 2,5 kilometrlik qismi qirg'oqlari betonlashtirilib, soy bo'yi sayilgohi barpo etildi. Mamlakatimiz va jahondagi mashhur obidalar maketlari o'rnatildi. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan kafe va restoranlar, coworking markazi, fitness klubi va boshqa obyektlar tashkil qilindi. Muhimi bular shu yerda istiqomat qilayotgan yosh o'qariga birdek quvonch baxsh etmoqda. 80 yildan beri shu yerda yashaymiz. Biz shu yerda tug'ilib, katta bo'lganmiz. Mana shu qichqiroqni suvini ichganmiz. Mana endi Xudoga shukr shunaqa chiroyli bo'ldi. Hamma xursand. Kechqurun bola chaqasi bilan do'mladinglar tushib aylanishyapti. O'z-o'zingiz ham ko'rib havas qilavuz. O'z-o'zingiz ham har kuni chiqyapsiz. Mana endi shu yoshga kirganda biz ham shunaqa chiroyli hayotlarni ko'rishga nasib etdi. Ozoda ona, ilgari mana shu hudud qanaqa ahvolda edi? Voy, qanaqa ahvolda edi. Suvni bo'yiga odam kelgani qo'rqardi. Mana endi kechqurun kechasi 11-12 da ham shu yerda odam arimayapti. Uzoqlardan ham kelib ko'rib ketishyapti bizani butlar uzani. Prezidentimiz coworking markazi va undagi tikuvchilik korxonasi faoliyati bilan tanishdi. Davlatimiz rahbari ishchilar bilan suhbatda xotin-qizlarni doimiy ish bilan ta'minlash, ular uchun eng maqbul shart-sharoitlar yaratish masalalariga alohida to'xtalib o'tdi. Hozirgi hayotdan salgina bo'lsa ham ishonib, inonib, rozi bo'lib yashashni o'zi katta gap. Shuning uchun mana qilayotgan ishlarimiz, ko'p-ko'p qabul qilgan qarorlarimizni eng maqsad muddaosi shundaki, odamlarimizni sizlarni rozi qilish. Qaysi joyda, qaysi mahalla, qaysi tuman, qaysi shahar o'zi harakat qilib sharoitlar yaratib bergan joyda vaziyat o'zgaryapti. Dunyo qarash o'zgaryapti. Odamlarning ertangi ishonchi o'zgaryapti. Yaxshi niyat qilsak, hammasi amalga oshadi degandek, albatta qiyinchiliklar yo'q desak noto'g'ri bo'ladi. Albatta muammolar yo'q desak bu noto'g'ri bo'ladi. Lekin ana shu qiyinchiliklarni yengib, muammolarni iloji boricha kamaytirish uchun hamma harakatlarimiz shunga bog'liq. Sog' bo'linglar, ulug'ayam kunlar, bayramlar maslahatlar tabriklayman. Yaxshi kunlarda ko'rishish hammamizga nasib qilsin.
Mazkur kanal bo'yida 3 ta Olmazor, Qichqiriq va Taraqqiyot mahallalari joylashgan. Bugun bu yerda soy bo'yini obodonlashtirish bilan bir qatorda mahallalar aholisi uchun ham keng ko'lamli qulayliklar yaratildi. Bolalar uchun alohida maydonchalar, sport o'yingohlari, hattoki mujazgina kutubxona ham mavjud. Aholi, bolajonlarimizni, yosh ulug'larimizni hammalari xursand. Chunki uylaridan chiqishda uylarini eshigini oldida mujazgina, chiroyli, ixcham, hamma sharoitlarga ega bo'lgan kutubxona barpo etildi. Bu kutubxonani fondini tashkil qilishdi, mahallani aholisini o'zi jonbozlik ko'rsatishdi. Uydagi o'qishayotgan, o'qilgan adabiyotlar, keyin jahon adabiyoti asosan betga sovg'a qilingan kitoblar orasida ko'plab jahon adabiyoti. Hozir bizani nimada qidirib topishimiz qiyin bo'lgan adabiyotlar mana bizning kutubxonamizda mavjud. Bundan tashqari bolajonlarimiz uchun 300 dan oshiq ularni yoshiga mos bo'lgan har xil lug'atlar, ertaklar, badiiy adabiyotlar, ensiklopediyalar hammasi mavjud. Abdulla Qodiriy va Cho'lpon nomidagi kutubxonalar ham avvalgi tashrifning amaliy natijalaridir. Kutubxona boy kitob fondi va axborot texnologiyalari bilan ta'minlangan. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasi bilan elektron tarzda bog'langan. Yangidan bunyod etilgan nuroniylar maskanida faxriylar o'z vaqtini mazmunli o'tkazishlari, salomatligini mustahkamlashi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Davlatimiz rahbari mazkur kutubxonalar va nuroniylar maskanini ko'zdan kechirdi. Mahalliy aholi vakillari nuroniylar bilan suhbatlashdi. Odamni qo'li gul deganda mana shuni yaqqol ko'rsak bo'ladi. Mana qilsak bo'ladi-ku, shunday qoshonalarda o'tirsak bo'ladi-ku. Shunday qoshonalar bizga yarashadi-ku. Ma'naviyatimiz ham, ma'rifatimiz ham, o'zligimizni ham anglab, hamma narsa joy-joyiga qo'ysak bo'ladi. Bitta narsa kerak, xohish, istak kerak-da. Anhor bo'yini shunday chiroyli qilamizsa, biror o'shalar mi? Yil yakunigacha butun Olmazor rayonini shunday qilsak bo'ladi. Bo'ladi. Marrani baland olishimiz kerak. Yoshlar mehnat guzarida mahalla o'g'il-qizlari uchun fan to'graklari, til o'rgatish va kasbga o'qitish kurslari ishlab turibdi. Prezidentimiz aholi va yoshlar uchun tashkil etilgan barcha sharoitlar bilan yaqindan tanishar ekan, qilinayotgan har bir faoliyat zamirida avvalo odamlarning og'irini yengil qilish, ayniqsa ehtiyojmand oilalarga e'tibor qaratish kerakligini alohida qayd etdi. Shuningdek, bu borada ish samaradorligini oshirishga xizmat qiluvchi barcha muhim tashkiliy jihatlar xususida o'z takliflarini bildirdi. Shuning bilan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Toshkent shahri Olmazor tumaniga tashrifi nihoyasiga yetdi.